Otamning nomi aytgan bitta Nexia berdim. Ukam domlalarning nomi aytgan bitta Nokia. Navbat akamning nomidan aytilgan bir to'y. Abdalla akamning nomidan aytilgan 200 dollar, 2 million, keyin Chingiz og'ayning nomi aytilgan 100 dollar, jami 300 dollar, 3 million. Qo'sh degan qo'shna bordi Surxondaryodan. Kimning? Mannonxon Eshonboyning o'g'li Jamolxon to'ylayapti. Mannonxon Eshonboyning o'g'illari. Mannonxon Eshonboyning o'g'li Jamolxon onasini indirib tashladi. Otni e'lon qiling, otni. Surxondaryo, Surxondaryo, Qashqadaryo. Bu Otni e'lon qiling, Rahmat. otni. Otni. Ot, ot ayting. Ot. Traktor yutqaz. Qayerdan? Traktor, Talabga. Abdusalom akaning Tornado. Tornadosi bilan yer chiqib tashladi.